Mavzudan uzoqlashmaymiz. Aholi bandligini ta'minlash, oilaviy daromadini yaxshilash maqsadida joriy yilda viloyatimizdagi ishsiz migratsiyadan qaytgan yoshlarga onlayn auksion savdolari orqali ekin yerlari ajratib berilgan edi. Ayni kunlarda bu imkoniyatdan unumli foydalangan yoshlar yerdan 2-3 martagacha hosil olishga erishgan. Bu mavzudagi lavhamiz Yangi bozor tumanidan tayyorlangan. Yil boshida qo'lida mutaxassisligi yo'q, nima ish qilishini bilmasdan yurgan yoshlar bugun mo'may daromad egasiga aylangan. Ma'murjon ham ana shunday yigitlardan. Xorijdan qaytgach unga dehqon xo'jaligi tashkil qilish uchun mahalla faollari tavsiyasiga ko'ra 20 sotix yer maydoni berildi. Erta bahorda shu yoshlar ajratilgan yerdan o'ydik. Shu oilamizga yaxshi daromad ne bo'lsin deb. Shu mana kesib boshda tarvuz ekdik, yomon emas, yaxshi, kinindan sabzi ekdik. Na hosilimiz yomon emas, shu kelgusi yillarda ham xudo xolasi oilamizga shu daromad bo'lib yaxshi bo'lar. Bu yil birinchi dehqonchilik qilishimiz, bir tajriba qilib ko'rdik, kelasi yil bundan ham yaxshi hosil olamiz degan umiddamiz. Tumanning Hamid Olimjon mahallasida bu kabi yoshlar talaygina. Mahalla yoshlar yetakchisi yil boshida o'z oldiga barcha yoshlarni ish bilan ta'minlab, mahallasini ishsizlikdan xoli hududga aylantirishni maqsad qilib qo'ygan edi. Bu maqsadlarga allaqachon erishildi. Hamid Olimjon mahallasida jami 18-30 yosh toifadagi yoshlarimiz 796 nafarni tashkil qiladi. Bugungi kunda 2024 yil birinchi chorakligida 65 nafar yoshimiz ishsiz deb e'tirof etilgan edi. Hozirgi kunga qarab mana 9 oylik hisobot bera olamanki, mana shu 65 nafar ishsizimizni ham hozir bandligini ta'minlab bila oldik. Chunki ularning 31 nafariga mana shunda ekin yer maydonlari ajratildi, 9 nafariga subsidiyalar ajratildi. Undan tashqari 5 nafari doimiy ish o'rinlariga joylashtirildi. Qolganlari kasb-hunar maktablarida o'qishlarini davom qildirmoqdalar. Mahallamizda jami 31 nafar yoshga erta bahorda mana shu prezidentimizning 153 sonli qarori asosan shu yerda migratsiyadan qaytgan ishsiz yoshlarimizga auksion orqali mana shunday ekin maydonlari berildi. Hozirda bu yerda yoshlarimiz o'zlarining mehnati va tajribasi bilan bir emas ikkita hosil olishdi. Jumladan mana bir yoshimiz erta bahorda tarvuz ekib, uni sotib, endi yerni yana bekor qoldirmaslik uchun mana sabzi ham ekib turibdi. Endi bu yoshlarimizga bu yilgi natijalarinda olgan hosilinda, mehnatlarini biz o'zlarimiz ham juda ham minnatdormiz. Bizlarga ishonchimizni oqladilar. Shu chinakam egasini beribmiz deb ayta olaman. Yer egasini bordi deb ayta olaman. Chunki yerni dardini bilmagancha hech kim hosil olib bilmaydi. 30 yil davomida mana shu yer 31 nafar yoshning o'ziniki deb hisoblanadi. Bu kabi ishlar viloyatimizning barcha joylarida amalga oshirilmoqda. Natijada minglagan yoshlar bandligi ta'minlanib, kasb-hunarli bo'lishmoqda. Oilaviy daromadi ham ortgan.